Assalomu alaykum hammaga, Lechining O'zbek kanalidan Gent Travelocity avtomobilini Opel Faraz'ga kolitsiyamiz va xolis mana tayyor bo'ldi. Bu holatda qop-qora mat black qilingan va prosta tak kolitsiya qilib qo'yilgan. Hozir buni svet yoqib ham ko'rsataman. Undan oldingi holati bu. Ya'ni kechqurun ko'rinadigan holatida. Xo'sh, buni mana hozir tak svetni yoqib ko'rsataman. Sal neudobni bo'ldi, joy bardak. Tak buni ham holatda bo'ladi. Shirik kamera davomi, o'shani hisobiga hozir sal avvalniroq ko'rinmoqda. Tak, bundoq se to'r ko'rinadi, bu shirik kamera. Qisqasi mana bu holatda bo'ladi. Nosi ichkari ko'rinmoqda ekan. Mana. Bu holatda bo'ladi, qisqasi qora mat black qilingan, poворотiga o'z holida qoladi, zadni xod faqatgina oq LED-ga almashtiriladi, ko'zni olmaydigan holatda bo'ladi. Qisqasi mana mana shu holatda tayyor bo'lgandan keyin mashinaga ustunovka qilingan holatini ham bir alohida video qilamiz, agar kimga kerak bo'lsa bemalol murojaat qilib olasizlar.